Savol demay kerak narsani 2 soatga ishxonadan javob so'rab kelganman. Mana yana telefon Menga kelyapti. qarang, faqat siz o'zingiz ishingizni o'ylaysiz. Bolangizni o'ylaysizmi, yo'qmi? A? Qo'yib bersa siz o'sha ko'rpa to'shagingizini olib ishxonangizga uxlaysiz. Qizingizni turmushga beryapmiz. Nimaga faqat o'zingizni ishingizni o'ylayapsiz? Bolangizni o'ylaysizmi, yo'qmi? Har holda qizingizni turmushga beryapmiz. Bilib qo'ying, qudalarni oldida biz uyatga qolib ketamiz. Uyat, uyat, sharmanda. Nima deydigan odam bo'lamiz? Gapiring. Nima emish? Nima nima emish? Ozgina chakaging o'tsa bo'lardi. Mana yetmagani gay to'xtatdi mana Voy, sani voy, gay. voy, baqirmang manga, ajab bo'pti. Nima qilishim kerak? Men sizga kecha aytgandim shuni. Ha, kecha qilish kerak edi. Endi o'zi Qoida buzganligimiz uchun nima qamab qilishim qo'yadi. kerak? Assalomu alaykum. Yo'l patruldan inspektori kichik sizdan keldi yorib. Yaxshimisiz? Hurmatli haydovchi, sizda birato'la ikkita qoidabuzarlik sodir bo'lyapti. Hozir sizda birinchi yo'l harakat qoidasining 9-bandini buzib, ya'ni harakat vaqtida xavfsizlik kamarini taqmasdan harakatlanib keldingiz. Ya'ni ikkinchi qoidabuzarligingiz jamoat transporti mo'ljallangan yo'lak A tasmada harakatlanib kelyapsiz. Marhamat qilib hujjatlarni taqdim qiling. Mumkin emasku, yaxshi emas haydovchi nimaga? O'z sog'ligingiz, salomatligingiz, xavfsizlik kamari. Nima sabab taqmay kelyapsiz? Ham janjallashyapsiz o'zaro. Uy tashvishlari bilan bo'lib, mana keliningiz bilan tortishib qoldik. Ming bor uzr, boshqa takrorlanmaydi. Ogohlantirish bersanglar xursand bo'lardik. Endi uyga mehmonlar ham kelardida. Ustiga ishxonadan 2 soatga ruxsat so'rab chiquvdim. Ustiga ustiga mana keliningiz bilan ham janjal. Sani deb bo'ldi-da mana onasi. Bo'ldi, qiling edi. To'g'ri, ayb menda-da. Qachon to'y? Ha, bugun endi hozir 2 soatdan keyin mana fotiha bo'ladigan bo'lyotgandi. Ha, bugun fotiha to'ymi? Mayli, yoshlar baxtli bo'lsin. Avvalambor siz qarang, buni oqibatini ko'rib turibsiz, qanaqa holat bo'lishini. Faqat jamoat tanlab yurish kerak. Xavfsizlik kamarini ular ham taqishlari kerak, kerak bo'lsa yon. Ha, to'g'ri, to'g'ri, uzr. Endi Sog'lig'inglar, salomatliginglar. Boshqa unaqa qilmanglar, xo'p? Qolganimizda endi tushunasiz-ku. Bir safar ularni kechirsa bo'ladimi hozir? Bir gal kechiramiz. Kelgusida bu hodisa boshqa takrorlanmasligini tilab qolamiz, hurmatli haydovchi. Rahmat. Shu qoidabuzarlik haqida bizni yurtdoshlarimizga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Misol uchun. Endi qoida buzmasligini tavsiya qilgan bo'lardik va biz o'zimiz ham takrorlamaymiz degan umiddamiz. Boshqa qoida buzmang. Siz sog'lig'ingiz bizga yaqinlar hammaga kerak. Oq yo'l yaxshi ko'ringlar. Rahmat. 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 To'yga o'tinglar. Rahmat.